Buxorodan haydalgan Al-Buxoriy. 9-asr, Buxoro. Bu yerda Muhammad ismli bir bola dunyoga keladi. U bolaligida bir muddat ko'r bo'lib qolgan. Onasi juda ko'p duo qilardi. Bir kecha tushida Ibrohim alayhissalomni ko'rdi. U tushida duolaring sabab Alloh o'g'lingning ko'zini qaytardi degan xabar bo'lgan. Shundan keyin Imom Buxoriyning ko'zi yana ochilgan deb rivoyat qilingan. Yosh Muhammadning xotirasi nihoyatda kuchli edi. 16 yoshga yetganda esa yuzlab hadislarni yoddan ayta oladi. Yillar davomida u bir shahardan boshqasiga safar qilib keldi. Maqsad bitta: hadislarni yig'ish va tekshirish. Manbalarda aytilishicha, u 600 mingga yaqin hadisni o'rganib chiqadi. Ularning ichidan eng ishonchsizlarini tanlaydi. Natijada tarixdagi eng mashhur hadis to'plamlaridan biri paydo bo'lgan: Sahih ul Buxoriy. Bu kitob keyinchalik musulmon dunyosida eng ishonchli hadis manbalaridan biri sifatida tanilgan. Imom Buxoriyning ilmiga xalq orasida katta hurmat paydo bo'ladi. Xalq uni yaxshi ko'rar, minglab odamlar uning darslariga kelardi. Bu mashhurlik Buxoro amiri Xolid ibn Ahmadga yoqmaydi. U Imom Buxoriyga shunday talab qo'ygan: "Saroyga kelib, faqat mening bolalarimga dars ber." Imom Buxoriy esa bunga rozi bo'lmaydi. Uning javobi oddiy: "Ilm hammaga ochiq bo'lishi kerak." Shundan keyin kelishmovchilik kuchaydi va Imom Buxoriy Buxoroni tark etishga majbur bo'ldi. U vatani tomon qaytmaydi. 870-yilda Samarqandga juda yaqin bo'lgan Xartang qishlog'ida vafot etadi. Shundan keyin aynan shu qishloqda dafn etiladi. Xalq orasida shunday hikoya bor. Imom Buxoriy vafotidan so'ng bu voqeani eshitgan xalifa amirni lavozimidan olgan. Hatto u surgunda og'ir ahvolda yirtqich hayvonlarga yem bo'lgan deyiladi. Imom Buxoriy hadis ilmining buyuk ustasi, uning Sahih ul Buxoriy asari islom olamida Qur'ondan keyingi eng ishonchli manba hisoblanadi.